Salom do'stlar, sizlar bilan UzAndroid. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida selkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli va hozir o'zingizlaringiz ko'rib buni guvoh bo'lasizlar. Ushbu programma Play Marketda ham mavjud. Play Marketda 1 dollar 9 sentni tashkil qiladi. Ushbu programma pullik programma, siz bizning veb-saytimizdan bepul yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu programma sizning telefoningizni o'zgalarning telefoniga nisbatan o'zgacharoq ko'rinishga keltiradi. Ya'niki, telefoningizni menulari boshqa telefonlarnikidan farq qiladi, chiroyliroq va o'zgacharoq ko'rinishga keladi. Mana ekranda ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli ko'rinishga keladi. Hozir ushbu programmani qanday qilib ishlatish mumkinligini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Programmani o'rnatamiz, saytimizdan yuklab olgan programmani, mana line degan programma. Xo'sh, birinchi bo'lib bizga kerakli bo'lgan programmalardan biri bu mana shu programmaga tushadigan o'sha launcherni o'rnatishimiz kerak. Novo launcherni o'rnatdik. Buni ham video tagida silkasini qoldiraman. Birinchi bo'lib tolka sechas qilib ko'ramiz. Visikda qilsak hamishaga ketadi. Sinab ko'rish uchun tolka sechas qilamiz. Dali tugmalarini bosamiz. Mana novo launcherimiz o'rnatildi. Mana ko'rib turganlaringizdek, endi o'sha launcherga kirib biz nastroykalarni to'g'rilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana stilga kiramizda, bu yerdan tema zinachokka kirib tema zinachokdan boyagi o'rnatgan Lime launcherini mana programmasini ustiga bir marta bosamiz. Mana xo'sh ikonkalarimiz, zinachoklarimiz o'zgardi. Hozir sinab ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, o'sha biz aytgan zinachoklarga o'zgardi. Endi buni qolgan nastroykalarni ham to'g'rilab chiqamiz. Sweet fontni tanlaymiz, qora qilib yoki o'zingizlarga yoqqan birorta fontni tanlaymiz. Xo'sh, bu yerdan biz 50% ga qo'yib qo'ysak, font yarim ko'rinadi, yarim xira, yarimroq tiniq bo'ladi. Xo'sh, bizga shart emas. O'zi ekrandagi font o'zi chiroyli. Shu sababdan mana shu rangni tanlab qo'yamiz. Endi qolgan nastroykalarni to'g'rilashimiz uchun o'sha online programmasiga kirishimiz kerak bo'ladi. Programmaga kiramiz. Bu yerda o'zining aboylari bor, o'zingiz uchun chiqarilgan maxsus aboyga kiramizda, xohlagan birorta bir xo'sh aboyni o'rnatamiz telefonimizga. O'zimizga yoqqan birortasini tanlashimiz kerak bo'ladi. Xohlovchilar uchun o'zlari buni qo'ymasligi ham mumkin. Xohlasa, mana shu yerdan qo'ysa, yanadan chiroyliroq ko'rinadi. Mana bu yerdan aboyni tanlab qo'ydik. Mana endi ekranimizni ko'ramiz. Xo'sh, mana. Azizlar, ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli ko'rinishga keldi. Endi bu yerda xo'sh, zinachoklarning yozuvlari uncha ko'rinmayapti. O'sha yozuvni to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz yana launcherga kiramiz, ya'ni novo launcherga kirib, bu yerdan menu приложениеga kiramiz. Va bu yerdan sweetni tanlashimiz kerak bo'ladi, ya'ni yozuvni sweetini. Mana sariq qildik. Oq. Oqqa qo'yamiz. Oq yaxshiroq ko'rinadi qora fonga. Mana ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli ko'rinishga keldi. Juda ham oson. Endi bu yerdan biz widget o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Mana xuddi boyagi ko'rinishga, birinchi ko'rsatgan ko'rinishga kelish uchun widget qo'yamiz. Xo'sh. Bu yerdan hozir bizga kerakli mana QVGT programmasi. Bu programmani oldin ko'rsatganmiz. Xo'sh, obunachilarimiz buni albatta biladi. Qanday qilib mana shu widgetni o'rnatishdi. Ustiga bir marta bosamiz va bu yerdan o'zimizga kerakli, o'zimizga yoqqan soatni ko'rinishini tanlaymiz va sahranet qilib chiqib ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli ko'rinishga keldi. Buni xohlaganday qilib o'zgartirib olishlaringiz mumkin, katta kichikligini. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz
UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana skachat programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, ko'k yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani skachat qilib olishimiz mumkin. Google Chrome ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, UzAndroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. UzAndroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.